Ortiqcha ovoragarchiliklarsiz, plastik kartalarsiz, faqat pasport evaziga, muddatli to'lovga siz barcha turdagi elektronika vositalarini xarid qilishingiz mumkin. Bunday imkoniyat faqat bizda. Samsung dehqon bozor do'konlarimizda. Sizni qiziqtirgan barcha ma'lumotlarni ekranda yozilgan raqamlardan bilib olishingiz mumkin. Samsung dehqon bozori bu to'g'ri tanlov. Barchaga salom alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Asosan shu savdo markazimizdan magazin sotib olganlar. Men ko'proq mana shu magazin sotib olganlarni qayg'urgan holda qancha bo'ldi muddat? 2 oy bo'ldi, ha? 2 oy bo'ldi men shu yerdaman. Sababi bu yerni o'rgansak, minglagan odam magazin sotib olgan, undan tashqari yana hali bizda sotuvda yana 200 ta 300 ta magazinimiz bor. Endi bu hammasi emas. Keyin yurtdoshlar, hozir men sizga mana shu qilingan ishlarni, bu yerni savdo markazini o'ziga yarasha jozibasi va kelgusida savdogarlar va xaridorlar uchun qilinayotgan sharoitlari bilan hozir sizni tanishtirib o'taman. Shuni boshlashdan oldin bir iltimosim bor sizlarga, savdogarlar, ya'ni magazin egalari, iltimos, men hujjatlarni, hamma narsasini o'rganib chiqyapman. 21 milliard 592 million so'm bugungi kunda debitorlik, qarzdorlik mavjud. Ya'ni kimdir magazinni aksiya narxida olgan, o'zi 200 million turadigan magazin 100 millionga olingan, lekin shuni ham 50%ini, 30%ini to'lashgan. Yana bir xilla, misol uchun 70% to'lagan, kimdir 20% to'lagan, sizlardan iltimos bo'ladi. Iltimos, mana shu qarzdorliklaringizni yopib bersangiz, men ham keyin sizga chiroyli qilib, sizni o'ylaganingizdan ham ziyoda qilib, men o'zim boshida va'da berdim sizga, oxirgacha turaman dedim. Hozir mana o'zim shu yerda hamkorlikda ish olib boryapman, men o'zim boshman shu yerda. Shuning uchun bir iltimosim sizlardan, mana shu qarzdorligingizni qoplashda yordam bersangiz va keyin qolgan magazinlarni sotuvi haqida ma'lumot berib o'tamiz. Xullas, yurtdoshlar, qarang. Biz hozir mana shu birinchi qavatimiz, bu yerda bitta bular tayyor perila, bu oynadan perilalari, atrofini perilalar ham tayyor, hamma nuqson baka. Bunisi tayyor, atroflari ham. Bu tayyor, buni faqat hozir qo'ydirmay turibmiz, chunki alifan ishlari mana bo'lyapti. Ana shu ikkita kolonna qoldi. Ikkita kolonnani bo'lgandan keyin bu liftni oldida obshivka ishlarimiz bor. Shuning uchun bu yerga hali lesa o'rnatishadi. Perila qo'yilmadi. Bo'lmasa bu eskalatorlarni men o'zim har birisiga chiqib tushdim, ko'rdim. Bu hammasi ishlab turibdi. Endi qarang. Ana savol tug'ilishi mumkin. Mana bu nima? Bu bizda demoudaleniya degan, mana shu demoudaleniya bo'ladi. Bittasi ventilyatsiya bo'ladi. Mana shu demoudaleniya koridorda xaridorlarni yurgan paytida mana shu yerdagi qishda issiq havoni ta'minlab beradi, yozda esa sovuq havoni ta'minlab beradi. Bunga tepada tomda chiller ulanadi. Chiller orqali pritochka degan uskunamiz bor, o'sha pritochka orqali bunga havo haydaladi. Buni rishotkalari qo'yiladi. Bu ham deyarli bitib qolgan. Mana magazinlarni ichida ko'rayotgan bo'lsangiz, mana ichida ventilyatsionni kanal kirib turibdi. Xullas, tepa qavatimiz ham shunaqangi shaklda keladi. Endi mana binoni 6 ta tarafidamidi hozi bizda, Yoqubjon? Lesnitsa 8 tamidi, 6 tamidi? 8 ta. 8 ta, 8 ta. Mana shu mana. Buni ham mahsulotlari kelgan, hamma narsasi tayyor. Mana shundan ulanib, mana. Tepasini ko'rsatinglar mana. Ulanib tepaga chiqib ketadi. Bu ventilyatsionni shaxta bu. Mana shu ventilyatsionni shaxta, demoudaleniya bu koridorni, mana shu koridorlar yuradigan, odamlar yuradigan, foydalanadigan qismini issiq, sovuq havosi va toza havosi bilan ta'minlab beradi. Men nima uchun bu narsalarni sizga ko'rsatyapman? Sababi biz mana rivojlanib boryapmiz. Hammamiz xohlaymiz shu bozorga borsang, biron bir magazinga borsang, yaxshi sharoit bo'lishini xohlaymiz. U yerga kirib chiqqan paytingda, masalan, o'sha sovuq bo'lmasa yoki juda ham issiq bo'lmasa, aylanib
şu harcattığını kısayın, mahsulatını satıp alsayın. Bu yani bizi hem vaktimizi tejiydi, hem özümüzü, keyfiyatımızı götürdü. Hali bu hammasimiz, ben Xudo xohlasa inşallah hazır bana topşırığını verdim. Bir haftaga buluşadı. Bir haftadan keyin ikinci kavatta, şimdi ikinci kavatımız ham bitken, kafel, oyna, eşik hammasi bo'ldi ikinci kavatta bizden. Ula bugün, üçüncü kavatam buldu mu, azı törtte işleyiptim bo'ldi. Törtte işleyipti, karayın. İkinci kavatta bitti yengiligim var, bu cüdeyen bir acayip. Bütün savdogarlarım, xaridorlarını ham xushnud qiladigan narsa bo'ladi bu. Bunu ben sizga bir haftadan keyin aytaman. İnşallah bunu birgalikda siz bilan ko'ramiz. Bu juda ham güzel narsa bo'ladi. O'ylaymanki, shuni ko'rganingizdan keyin hammangizning mehringiz ortadi. Mani maqsadim, niyatim bu yerda shu yerdan magazin olgan odamlarning mulkini umrbod xizmat qiladigan mulkka aylantirib berish. Ya'ni biz agar bu yerni kommunikatsiyasini foydalanishini yaxshi qilsak, demak bilingki, siz xotirjam bo'lasiz, mulkingiz yaxshi saqlanadi. Maqsadimiz shu. Mulkdorlarning mulkini yaxshilash maqsadida harakat qilyapmiz. Hozir tepani Xudo xohlasa bir hafta, bir haftadan keyin birgalikda ko'ramiz, ko'rasiz nima sizga qilib berganimizni va o'zingiz keyin shundan keyin baho berasiz, aytasiz. Undan keyin 3-chi qavat, undan keyin 4-chi qavatdagi ajoyib yangiliklar bor. Bu yangiliklar va qilingan ishlarni men sizga fakti bilan ko'rsatib bermoqchiman. Hozir u bo'ladi, bu bo'ladi demayman, lekin o'sha kuni men sizga fakti bilan ko'rsatib beraman. Endi magazinlarimiz haqida ma'lumotdan so'rayapsiz. Magazin nechi pul kvadrati, qayerdan olsak bo'ladi, nima qilsak bo'ladi? Bu bo'yicha biz sizga alohida tushuntirish tarzida reklamni rolik tarzida qo'yib beramiz. Sababi men yolg'on gapirmayman. Men o'zimga ham odamlar chiqyapti. Shu magazin sal arzonroq bering, boshqa qilib bering degan takliflar bilan chiqishyapti. Uning uchun siz mana ofis prodaja bor. O'sha ofis prodajaga murojaat qilasiz. Bu bo'yicha alohida o'sha video rolikda tushuntirishlar berib o'tiriladi. Men faqatgina sizga hozir qilinayotgan ishlar va oldimizdagi qiladigan ishlarimiz haqida tushuntirish berdim. Agar sizda yana nima qo'shimcha bor, nima taklifingiz bor, bu bo'yicha siz o'zingizning fikrlaringizni kommentariyalarda qoldirsangiz, ana undan kelib chiqib biz uni ko'rib chiqishimiz mumkin. Guvohi bo'layotgan bo'lsangiz kerak, boshida ayrim noto'g'ri tushunchalar bo'ldi. Sotildingmi, boshqa qildingmi degan tushunchalar ham bo'ldi, lekin menimcha odamlar endi o'zingiz tushundingiz, men nima uchun bu yerga harakat qilganligimni, ya'ni bu yerdagi mulkdorlarni kelgusidagi o'sha mulkiy huquqlarini mukammalligini ta'minlash, atrofdagi tartib o'rnatish, mana tartib ko'chani ko'ringlar, hozir avtoturargohni qanaqangi tartibli qildik. Xudo xohlasa ertaga bu tarafdagi avtoturargohlarni ham biz tartibli qilamiz. Mani maqsadim yurtdoshlar odamlar madaniyatga chorlash. Men xohlayman mana shu yerda keladigan xaridor ham, savdogar ham madaniyatli bo'lsin, tartibli bo'lsin. Bizning farzandlarimiz ulardan ko'rib turib o'rnak olsin va o'sha rivojlangan davlatlar bizga havas qilsin. Biz rivojlangan davlatlarga emas, rivojlangan davlatlar bizga havas qilsin. Xudo xohlasa yangiligimiz ko'p, keyingi sonlarda men sizni ular bilan tanishtirib boraman. E'tiboringiz uchun rahmat, sog'-salomat bo'ling. Men sizga hozir tepada ish jarayonlarini ham ko'rsatmoqchi edim, lekin u yerda mana shovqin. Bir kunda 150 ta odam ishchi xizmatchilar, ustalar bilan jami 150 ta odam hozir bu yerda ish bilan band, chunki obyekt katta. Bu obyektda misol uchun 200 odam ishlaganda ham katta obyektda bilasiz, bu bir ish ko'zga ko'rinmaganday bo'ladi, lekin joyiga chiqib qarasangiz ancha ish qilinganligini ko'rasiz. Bir xil odamlar aytishi mumkin, nima uchun cho'zilyapti, nima uchun qurilish cho'zilyapti degan savollarga to'xtaladigan bo'lsak, mana misol uchun aytib o'taman, fizik kelganda 21,5 milliard odamlar debitor puli, lekin magazin ko'ryapsiz 100% bitgan. Fuqarolar bu magazinni sotib olgan 100% pulini to'lamagan, lekin magazin 100% bitgan. Endi savolni o'zingizga bering. Xo'sh, qolgan foizi kimning puliga bitdi?
Biz hozir ta'sischi uchreditel o'zlarimiz O'zbekiston fuqarosi investorni o'zini pulini jalb qildirib, qiling shuni, ishlang shuni, iltimos shuni ishlang, qiling, magazinlar sotilmagan bo'lsa ham, odamlar pulni to'lamagan bo'lsa ham qiling deb qildiryapmiz shu narsani. Lekin baribir buni to'lab qo'yish kerak. Agar biling, siz qanchalik tez qarzingizni qoplasangiz, bu yerda ham shunchalik tez ish bitadi. To'g'rimi desam bu aka? Agar hozir misol uchun siz 150 ta odam ishlatyapsiz. Bir oyiga misol uchun necha milliard transport ketyapti. Agar siz hozir puliz yana ko'p bo'lsa bizda, men sizga aytsam, yana 150 ta odam olib kelsangiz, yana tezroq bo'ladi. To'g'rimi? Shuning uchun buni yechimi mana shu debitor qarzdorliklarni qoplashda yordam bersangiz, men o'ylaymanki, bizning o'ylagan muddatimizdan ham buni biz tezroq ishga tushiramiz. Xudo xohlasa, keyinchalik mana shu sizning fikrlaringizdan keyin aytilmagan joylarni aytib o'tamiz. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.